Hayotda shunday yashash kerakki, toki unga cheksiz shartlar qo'yish mumkin bo'lsin. Hikoyamiz qahramoni ana shunday yashashni orzu qilardi. San'atkor bo'lishni, bo'lganda ham ko'p qirrali san'atkor bo'lishni. Maqsadlari ostonada nihoyasiga yetishi hech kimning, hatto o'zining ham xayoliga kelmagan bo'lsa kerak. Buyuk san'atkorlar 24 soatlik bir kunni 48 soatday qilib yashaganlari, ijod qilganlari uchun shu darajaga yetishgan degan fikrda edi u. Bugun qalbimizni agarlar ezadi. Agar o'sha gastrolga uchib borishganda, agar bir kun qolishganda, agar ehtiyotkorroq yurishganda, agar borishmaganda. Agar. Bir hikoyat eshitganim bor. Kunlardan bir kun narvondan tomga chiqib borayotgan odam zinaning yarmiga yetganda ro'parasidan Azroil chiqibdi. Kuning bitti debdi u. Joningni olgani keldim. Kunim bitgan bo'lsa, nachora debdi o'sha bechora odam. Faqat fursat ber, yo tepaga chiqay, yo yerga tushib olay. Yo'q debdi Azroil. Kuning shu yerda bitgan. Bu bir bahona bo'ladi xolos degan ekan. O'lim haq. Dunyoga ustun bo'lganlar yo'q. Buni har bir banda biladi. Lekin hayotda shunday yo'qotishlar ham bo'ladiki, qalbing aqlinga bo'ysunmay qo'yadi. Nega degan savollar uni yemirib, ana shu ahvolga soladi. Ta'bir joiz bo'lsa, Mo'min Oripovning o'limi haqida eshitgan borki, bugun ana shu holatda. Filmimizning so'nggi tasvirga olish jarayonlari o'sha ularni o'sha gastrol Tojikistonga ketishlikdan bir kun oldin bo'ldi. Ertasi kuni ular klip suratga olib, endinga уже ertalabdan gastrolga ketishimiz kerak edi Tojikistonga. Ularga aytildiki, jonim shu film ikkinchi rejissyori Mo'min akamga aytdi, men bu ertaga agar klip oladigan bo'lsa charchab qolamiz yoki yana yo'lda yurishimiz kerak. Keyin shu syomkani kelganimizdan keyin qilaylik deb shu taklif kiritganlarida Mo'min akam shunda rozi bo'lmagan edilar. Mana shu bugun mana shu tugatib qo'ya qolaylik, keyinan keyin xudo xolasa boshqa ishlarni qilamiz, hali soundtrack yozish kerak deb aytgan edilar-da. Endi men o'ylayman, o'shanda hech kim ahamiyat bermagan edi-da bu odam nimaga unaqa deyapti deb. Oxirgi gaplari ukam bo'pti, o'zingni ehtiyot qilgin. Insonni o'limi bu doim fojia. Yosh inson, kuchga to'lgan inson, lekin shu bilan birga elga tanilgan inson, oldiga katta-katta rejalar qo'yib, ana shu rejalarni ishchilik bilan amalga oshirayotgan inson, eng muhimi yosh oila qurib, farzandini ulg'aytirayotgan insonning o'limi bu 5, 10, 100 ming barobar kuchliroq fojia bo'lsa kerak. Mani xotiramda umuman o'sha kulib turgan yigit nihoyatda bir muomalalik, nihoyatda o'sha bir mani tashvishim birovni tashvishiga ta'sir qilmasin yoki mani tashvishim og'ir botmasin, bir inson sifatida xotiramda qoldi. Umuman o'g'lini o'g'aytirayotgan ekan, o'stirayotgan ekan, o'sha mo'minni umri o'shanga bersin. Nimani qilgan taqdirda ham, omading qancha kelgan taqdirda ham, unda farzanding, ota onang borligi doim esingda chiqmasligi kerak. Chunki mana shu bo'lgan voqea man ko'z oldimga keltirolmayman, chunki xudoga shukr mani boshimdan o'tmagan bu narsa, lekin ota onasiga qanchalik og'irligini sezib turibman. Shu gruppaga kelishimizdan oldin ashulalarni eshitardi, bilmayman o'rischasiga deb kumir bo'ladi-ku o'sha qashaddiy muxlis edim. Birinchi marta Akfaga kelganimda esimda bor, eshikdan kirib kelganlarida bilmayman farishta sifat odam kirib kelganda
judayam xushchaq chaqadilar. Shu odam hozir hayotda yo'ligidan judayam achinaman. Oka, inson sifatida judayam qadrlardim. Ularning ko'zlaridagi nur, ko'zlaridagi sevinch hech qachon so'nmasdi. Men kimdir bilan urushsa ham, kayfiyatlari yo'q bo'lsa ham, har doim ko'zlar kulib turardi. Sizni kayfiyatingiz yo'q bo'lsa ham kelardi de, bitta yilchaga kayfiyatingiz ko'tarilib ketardi. Aytadi-yu, yaxshi inson hammaga kerak deb. Rostdan ham maqtashmas uni, haqiqatdan ham shunaqa yaxshi inson deb, chunki kino tugagandan keyin ham ancha joyda intervyular berdi. Gazetada, jurnallarda bojalar, bojalar dedi-yu hamma. Shu bojalar deyishiga qaramasdan juda ikkalasi ham Jahongir ham men ham juda kishi kamtarligi, odamga bo'lgan munosabati menga juda yoqdi. Uning xotirasi haqida sahifa tayyorlay turib, mo'minni tomoshabin ko'z o'ngida bojalar guruhi tarkibida shakllangan zohiriy qiyofasi uning botiniy ichki dunyosiga tamoman qarama-qarshi ekanligini angladim. U sahnada qanchalik beparvo bo'lsa, hayotda shunchalik o'ychan. Hech bo'lmasa shu bugun kasalxonada yotganimda chapillatmagin. Mo'min ko'nglida shoir yigit edi. Oz-oz she'rlar mashq qilardi. Omad, baxt osmondan yog'ilmasligini yaxshi anglab yetardi. Yaxshi bola bo'lsa bo'ldi. Qizimni ko'ngliga qarayman deyotdilar. Ha bu yog'i taqdir bo'lsa hech gap emas. Qolganiga mana bizni turimiz. Bugungi mashhurlik, taniqlilik, sevimlilikka o'z kuchi, ishtiyoqi, intilishi tufayli yetishgan edi. Bilmayman, nimagadir xayolimdan ketmayapti. Ko'zlari, kiprigi qoshlari. Uni kun bo'yi ko'rgim kelyapti. Agarlarga javobni endi faqat uning birinchi va eng so'nggi filmi Qalbaki dunyo filmidan topishimiz mumkin. Ana kichini bolachani qara shirinligi. Oy. Qo'chroq ekan. Qo'qondan Qo'qondan kelish. Ha, biz Qo'qondan kelmadik. Ha, unaqada yukuringlar, yukuringsiz, jamtoy yukuringlar. Ye, ayajon, keyingi safar. Keyingi safar. Qani ketishmi? Qadirchog'. Mo'min o'sha o'zi havas qilgan katta san'atkorlardek boshlagan ishini umrining so'nggi kunlarida oxiriga yetkazib ketdi. Afsus, faqat bu filmi uning orzularining, maqsadlarining so'nggisi emas edi. Mana xolagan ishyapti, mish-mish bo'lishini. Taskin sifatida bir narsani aytaman. Mo'min film oldi-da, menga aytgandi mo'min, aytdiki, o'rta mana shunaqa rol bor. O'ynaysanmi? Biz olmayan turdi. Yaqinda keyin boshladim. O'rtog'ini berasanmi? Men bunaqa katta rol emas. Ijobiy rol emas. Endi senga nima bunaqa rolni taklif qilishganman, anaqa jolat o'tiray qo'ysang-chi o'rtoq. O'rtog'imsan, senga qanaqa qilman yo'q deyman. Betim, o'rtoq o'ynayman dedim. Tusam. Kulib turib, har doim faqat yuzda achchiqligi tabassum hech qachon yo'qolmas. Har doim kulib turardi o'rtoq dedi. Ey rahmat o'rtoq. Shu rahmat degan so'z juda ham ko'p qaytaradi. Qisqa umr ko'rgan bo'lsa ham o'zidan nimadir qoldirishga ulgurdi. Bu narsani menimcha hamma ham qila olmasa kerak bo'ldi. Senga bera olganim faqatgina shu azobdur bu dunyoda.